Ana o şey yatış demek uykunu virdge aylantiradi. Kundalik vazifa, savob, ibodat darajasiga ko'taradi. Ana shunday bo'lib uxlab niyat qilib, hali kechaning 6dan 1ida tursa, turganda yana ana shu Allohga shukrona duosini o'qiydi-da tahorat qilib kelib ibodatni 2 rakat yengil namozdan boshlaydi. Rasul akram alayhissalotu vasallamning odatlari shu edi. Ana sahar chog'i istig'for aytadigan chog', gunohlarni mag'firatini so'raydigan payt. Bularning hammasidan mu'min musulmon banda ixlos bilan ado etsa ana ajr oladi, savob oladi, katta fazilatlarga erishadi. Mana shu yerda ruhiy tarbiya ustozlarimiz qalbni poklashni o'rgatadigan qalb tabobati bilan mashg'ul bo'lgan mashoyixlarimiz, axloq, odob ilmini ulamolari qiyomul-layl degan narsani ham bizga tushuntiradi. Qiyomul-layl degani kechani bedor o'tkazish ma'nosi. Kechasida ibodat qilib, butun kechani ibodat qilganlik savobini topish ma'nosini aytadilar. Bu nihoyatda ulkan bir maqom hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda qiyomul-laylni nihoyatda maqtagan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam olqishlaganlar buni va o'zlari amal qilganlar. Sahobalarning ko'plari amal qilgan, juda ko'pchilik bu narsadan ulug' bir maqomlarga, martabalarga erishganlar. Bu qiyomul-laylni, demak, kechasini bedor o'tkazishni hamma o'zini holiga qarab qiladi. Ahli solihlardan ba'zilari butun kechani bedor o'tkazganlar ham bor, kunduz uxlab olib. Ba'zilari kechani yarimini, ba'zilari kechani 3dan 1ini, ba'zilari 5dan 1ini, ba'zilari 6dan 1ini bedorlik bilan o'tkazishgan. Ana shu qiyomul-laylga tayyorgarlik ko'rishda ham o'ziga xarosa ruhiy sirlar bor. Birinchidan, mashoyixlarimiz aytadiki, sirtqi amallar bor. Avvalo qiyomul-layl qilaman degan odam ko'p ovqat yemasin. Mashoyixlar aytadi, ko'p yemagin. Ko'p yesang, ko'p ichasan, ko'p ichsang, uyqung ko'p bo'ladi. Me'yorida musulmon odamni o'rtacha ovqati qornidagi, demak, imkonni 3dan 1iga ovqat yeydi, 3dan 1iga suyuqlik ichadi, 3dan 1i bo'sh qoladi. Ortiqcha to'yib ketish mu'min musulmonlarning siymosi emas, payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlari emas. Shuningdek, qiyomul-layl niyatida bo'lgan odam kunduzi o'zini ortiqcha charchatib qo'ymaydi. Qiyomul-layl qilish, kechani bedor o'tkazish ma'nosida urinib turgan, niyat qilib turgan odam yana kunduzi uxlab o'zini tayyorlab oladi. Ana endi ruhan bu tayyorgarlik ko'rishi o'sha qiyomul-laylni foydasini biladi, Allohning muhabbatini qalbiga joy qiladi va haligi aytganimizdek gunohlardan, boshqa narsalardan o'zini tiyib yuradi. Ulug' obidlarimizdan bittalari aytadilarki, men bitta gunoh qilib qo'yib 5 oygacha qiyomul-layl qila olmay yurdim deydi. Alloh shuni mening baxtimni olib qo'ydi mana shu narsadan. Ana borib-borib oxiri kechani ichida 2 rakat niyat bilan namoz o'qisa ham qiyomul-laylga o'tadigan holati keladi. 2 rakat. Shu niyat bilan o'qsin, juda eplay olmasa yotayotganda o'qsin. Tura olmayman endi u yoqqa dedi, yotib 2 rakatni shu niyat bilan o'qib qo'ysin, inshaalloh ajrini oladi, savobini oladi. 4 rakat qilsa yana ham yaxshi bo'ladi. Endi ba'zi bir odamlar bor, bemor, qarib qolgan, imkonlari yo'q, tahorati turmaydi, namozga quvvati yo'q desa, ular shu betahorat bo'lsa ham qiblaga qarab o'tirib niyat qilsin deydi. O'zini so'raydiganini Allohdan so'rasin. Tavba desin, istig'for aytsin, subhanalloh desin, Allohu akbar desin, shu ham o'tadi deydi. Demak, vaqtni bekor o'tkazib televizor ko'rib,
karta oynab, yana boshqa narsalarni qilishga mu'min musulmon odamda vaqt qolmaydi. Mana shu, demak, tartib, bu ilohiy tartib hammaga baxt, saodat, buyuk martaba bergan tartib. Siz bilan biz buni o'rganib, qo'limizdan kelganicha amal qilaylik. Qo'limizdan kelganicha. Hammasini bir kunda bajarish qiyin. Bir kun bittasini qilaylik. Ertaga yana bittasini qo'shaylik. Allohning kuni ko'p, inninga yana bittasini qo'shaylik. Bizi boshqalardan farqimiz, gapni eshitgandan keyin shunaqa ekanda bilib qo'ydi deb ketaverish emas, shunga amal qilish. Hech bo'lmasa bittasiga. Bugun domla sergap ekan, gapni ko'paytirib yubordi, bittasiga amal qilaman, qolgani keyin desa mayli. Eshitdimi, bildimi, tushundimi? Shunga amal qilib borsa ajr bo'ladi, savob bo'ladi, o'ziga baxt bo'ladi, saodat bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ana shu virdlarni amalga oshirib, savoblaridan bahramand bo'lishimiz, o'zimizni baxtimizga, saodatimizga o'sha narsalarni sababchi bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Obid bandalaridan, zokir bandalaridan ana shundoq tahajjudlarni o'qiydigan ulkan katta savoblarga ega bo'ladigan bandalardan bo'lishimizni nasib etgan bo'lsin.